Qasida. Sening ruhing butun dunyo. Qaç-qaçda, muzdavanda to'nlab qolgan jasadlar ichidan meni dunyolamsan, panoh tortgan. Qarindoshlar soldirib oldi kiyimlarimizni. Hozirmi undan o'tsang uchraydi yalang'och jasadlarimiz. Qatliamni ular menga muhabbat deb tanganda, bilamsan, men sen bilan billa. 300 yillik uyqudan uyg'onib tunimaydi ular bir-birini. Bilmaydi ham o'zining ulug'ligini. Zaharni esil sharob bilib xushallik bilan ichayotgan men, ular ko'chalardan g'oyib bo'lgan gavdamni izlab topolmay yurganda, bilamsan, men sen bilan billa. Kallalardan yasalgan ashu munar ichida bar mening mukallam. Qilichning istiqolligini sinash uchunla kesgan mening kallamni. Qilich oldida biz so'ygan sabab natija munosabati xuddi talvi oshiqning vujudidek gumron bo'lganda, bilamsan, men sen bilan billa. Bozorda egiz tumoqliqlar qarg'a ilish mashq nishoni bo'lganda, mengisiga o'q sanjigan kishining chiroyi azobliq so'zilib, o'zining o'lish sababini bilmak bo'lib qarg'an ko'zining oldida jallodning gavdasi g'uvolishib yo'qolganda, o'q sanjigan mengidiki qizib ketgan tafakkurda aks etgani mening gavdam. Shu chog'da bilamsan, men sen bilan billa. Sharob ichish, qon ichishdan og'ir gunoh hisoblangan shu davrlarda, bilamsan, odam qinida cho'g'ligan tugmanda tortilgan unning ta'mini. Alisher Navoiy asabilarcha ham xiyol qilib chiqqan sharabning ta'mi ulga ilingan mening qinimdan. Cheksiz sirliqlashgan ashu mastlikning eng cho'nqur qatlamlarida, bilamsan, men sen bilan billa.